Poytaxt tumanlarining uy-joy fondi ijtimoiy sohaga tegishli bino va inshootlarni kuz-qish mavsumiga sifatli tayyorlash ishlari qay holatda olib borilmoqda? Bu masalalar haqida dasturlarimiz orqali e'tiboringizga bir qator mulohazalar asosida tayyorlangan lavhalarni taqdim etib kelyapmiz. Ko'zga tashlanayotgan kamchiliklar haqida xolis so'z yuritamiz. Bu safar kameramiz obyektiviga Sergeli tumanidagi manzaralar muhrlandi. Президентimiz topshirig'iga ko'ra tuzilgan hisob palatasi va tegishli vazirlik hamda idoralar vakillaridan iborat ishchi guruh poytaxtimiz tumanlarida aholi yashash joylari, mahallalar, ijtimoiy obyektlardagi mavjud holat va ularning kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik darajasini sektorlar kesimida o'rganib, qator muammo va kamchiliklarni aniqlab, ularni hal etish borasida tizimli ishlarni boshlab yuborganini avvalgi dasturlarimizda namoyish etgan edik. Ishchi guruhning Sergeli tumanida olib borgan 4 kunlik o'rganishlari davomida aniqlangan kamchiliklarning aksariyati joyida hal etilyapti. Jumladan, tumandagi Do'stlik mahallasi, Do'stlik 1-chi massivi 6-chi uyning tomida ta'mirlash ishlari yakuniga yetkazilmagani aniqlangan edi. Tomning qoplama qismi qo'parib tashlangani, o'rniga yangisi yotqizilmaganiga guvoh bo'lgan edik. У нас крышу накрывает, нас все затопило, мы сутки без света, у нас маленькие дети, внуки. Как так жить? За квартиру много платим, по 40 тысяч в месяц. Коммунально и дорого. За что платить? Теперь вот вода везде капает. Томны тамырлашны зыммасыга олган курылыш ташкилаты рахбарының тәкидлашча, ажыратылган кредит маблагы шу айның башыда урахбарлы кылыяткан фирманың хисап рақамыга келип түшкан. Ишчи гурухның амали сайы харакетләре белән мазкур муамма бартараф этилишиге киришилди. Уйның том кысмыны тамырлаш эшләре башлап юборылды. Худды шунга охшаш халатны туманның Сергели 5 мавзесидаги көп кабатлы уйларда хам күзәтүш мөмкин. Бу ердәге 34-нче, 35-нче көп кабатлы уйларның хам том кысмында муамма барлыгы аныкланган иде. Кушымдан, хамда мен уйымдан кышма байнада чекке өткән. Айнысы кушның уйыда. Я хәзер безне кириш балконыбыздан хам чекке үтеп атып киткәндән кейин. Ва халанки томы япышканда ярмыны япмастан киткән. Октябрь хисаплыйдыган булса, ярым еллык кыш турыпты. Бер хафталы иш, бер айдан буян ала хурҗын булып йөрыпты. Ахыргы етмейди. Бер айдан буян бер келәди, бер кетәди усталары. 2017 yil dekabr oyida qurilish firmasiga Ipoteka bankning Sergeli tuman filialidan 103 million so'm kredit mablag'i ajratilgan, ammo kredit maqsadli ishlatilgani nazorat qilinmagan. Natijada ishlar qo'l uchida qilingan. Bu masala ham ishchi guruhning aralashuvi bilan hal etiladigan bo'ldi. Hozir mana hisob palatasi bilan kelib, respublika ishchi guruhi bilan o'rganilgandi. Shu pudratchi haligacha ish bitirmagani aniqlandi. Chora ko'rildi. Hozir pudratchini chaqirib tushuntirish ishlari olib borildi. Mana qish mavsumiga tayyorgarchilik mana ketyapti, o'zingiz ko'ryapsizlar. 89-90% уже bajarildi tomlarimiz. Tumanning 284-chi umum ta'lim maktabi ham 2016-2017 o'quv yilida kapital ta'mirlangan. Buning uchun davlat byudjetidan mo'maygina mablag' ham ajratilgan. Belgilangan barcha ishlar amalga oshirilgan, ammo mas'ul qurilish firmasi ta'lim muassasasining tarnovlarini sifatsiz ta'mirlagani bois, yog'ingarchilik paytida tarnovlar yaroqsiz holga kelib qolgan. 2017 году наша школа попала под инвестицию и была капитально отремонтирована. Но в результате ремонта были допущены некоторые недостатки. И при помощи республиканской рабочей группы в настоящее время эти недостатки устранены. Проблемы решены. В настоящее время школа готова к осенне-зимнему сезону. Bu holatda ham ishchi guruhning qurilish tashkiloti mutasaddilariga bergan ko'rsatmalariga asosan tarnovlar qaytadan o'rnatib berildi. Tuman ichki ishlar boshlig'i sektorida joylashgan Navqiron mahalla fuqarolar yig'inidamiz. Hududdagi 8-chi sonli o'rta ta'lim maktabi 2015 yilda kapital ta'mirdan chiqqan. Biroq ishlar yakuniga yetmay chala tashlab ketilgan. Hojatxonalardagi kanalizatsiya quvurlari almashmagan. Eski quvurlar teshilib, uning nami kutubxona devorlaridan sizib chiqqan. Binoning tom qismi ham to'liq yopilmaganligi natijasida xonalardan chakka o'tgan. Maktab derazalarining yonlari ochilib yotibdi. Xullas, mana shunday o'tkir muammolar borligiga qaramasdan 1,5 mingdan ortiq o'quvchi o'rniga ega bo'lgan maktab binosi qish fasliga kirib bormoqda. Tomni yarim ma'lum qismini kapital ta'mirdan qilib berishdi, to'liq qilib berishmadi. 3500 kvadrat metr bo'lsa, shundan 1800 kvadrat metrni qilib berishmadi. Qurilish rahbarlariga murojaat qilganimizda bizga smetada ajratilgani shu joy, qolganiga davlat tomonidan pul ajratilmagan deb aytishdi. Nu remontdan buyog'i mana har yili 4-5 ta joydan, o'sha remont qilinmagan joydan suv oqib turadi. Derazalarni ham tashqari fasad tomondan
padakoliklari joyiga qo'yilmagan, atkoslar olinmagan joylari ham bor. Ish guruhining o'rganishlaridan so'ng maktabdagi barcha muammolarni zudlik bilan bartaraf etish ishlariga kirishildi. Quruvchilar deraza yonlarini suv qilish ishlarini boshlab yubordi. Tez kunlarda tomning chala qolib ketgan qismini yopish hamda kanalizatsiya quvurlarini almashtirish ishlari bajarilishi belgilab olindi. 3-4 kun bo'ldi, shu respublika ishchi guruhi tumanimizga tashrif buyurib, barcha shu nima ijtimoiy obyektlarni aylanishganda, jumladan biz maktabimizga ham kelishdi, ko'rishdi, opa nima kamchiliklar bor deyishganda, shu tomni chiqib ko'rishdi, mana shu kamchiligimiz bor, mana shu remont bo'lgan, lekin chala qolgan mana shu ishlarimizni, mana bitta bor kamchiligimiz deb ko'rsatganimizdan keyin butun nimalarni ko'tarishdi. O'sha yili qilingan remont qilgan shu firmalarni hammasini chaqirib uni sababini aniqlab, hozirgi kunda shu firma tomonidan qo'yilgan kamchiliklar bartaraf etilyapti. Sergeli tumani davlat soliq inspeksiyasi rahbari sektoridagi Xalqobod mahallasidagi aksariyat ko'p qavatli uylarni kuz-qish mavsumiga tayyorlash borasida amaliy ishlar qilingan. Shuning barobarida hal etilishi lozim bo'lgan muammolar ham talaygina. Masalan, ushbu mahalladagi 38-uyda qator kamchiliklarga duch keldik. Uyning tevarak atrofi obodonlashtirishga muhtoj. Kirish yo'laklari va yerto'lani ham qoniqarli deb bo'lmaydi. Yerto'laning holati ko'ngilni xira qiladi. Suv yig'ilgani bois hamma yoq zaxlab ketgan. Badbo'y hid dimoqqa uriladi. Turli tuman chiqindilar to'plangan. Problema u nas qaki, vot v podyezdi. Nedavno zayexal, vot vtoroy etaj, sveta net u nas na etajakh. Nuzhno delat elektriku. V shakhti truba stochnaya tozhe tekyot pryam vniz, vot eta vot syrost ochen, truby vse gniyut, rzhaveyut. Okna postavili. Поменяли пластиковые, не замазали, кругом щели, зимой очень холодно, в квартире тоже холодно, стены холодные. Проблем много, ну жалуемся, никто не принимает никаких мер. Aholini qiynab kelayotgan mazkur muammolar hisob palatasi ishchi guruhining amaliy ko'magi bilan hal etildi. Ishchi guruhlar kelganda ayrim kamchiliklarni aytuvdik. Mana ma'lum muddat ichida bir pasta qilib berishdi. Podvalni hammasi bo'ldi. Suvlari chiqarildi. Promovka oynalarini hammasini yamab berishdi. Endi hammalarga rahmat. Respublika ishchi guruhi tomonidan poytaxtimiz tumanlarida olib borilgan o'rganishlar natijasida aniqlangan kamchiliklarni bartaraf etish, ayniqsa ta'lim muassasalari, aholi yashash joylarini kuz-qish mavsumiga tayyorlashda uchragan muammolarni ijobiy hal etish bo'yicha zarur chora-tadbirlar ko'rilmoqda. O'zgarishlarni esa dasturlarimiz davomida kuzatib boring.